Hasan aka, kaçan geldiniz? Kayerde kaldın? Bunları yalnız kaldırıp bu muydu? Hasan aka, çumulganım yok. Hazır korup kaldım sana haberi. Yolbarsın kada. Bağlap koydum. Hazır kovladı. Mende karımdan soray. Bağlap koyganmış. Yine ikide kuyon yetmiydi. Ertelan sana odum yine ikidesi yok. Karaka geçişim mümkün. Hayran mı? Muşkin kazanda. Muşkin karakçı. Judayam ajoyib, to'g'rimi Fayziddin? Ha. Bilasizmi, misol uchun, Italiyada resurslar cheklanganiga qaramasdan, yiliga 300 ming tonnadan ortiq quyon go'shti yetishtirilar ekan. Buning asosiy sababi ham uning ekologik jihatdan toza mahsulot va parhezbopligida ekan. Umuman olganda yurtimizda ham quyonchilik sohasi yaxshi rivojlangan desak mubolag'a bo'lmaydi. Hozir aynan taqdim etiladigan lavhada ham ham yurtimizning mana shu quyonchilik yo'lidagi ishlari bilan yaqindan tanishishimiz mumkin bo'ladi. Tomosha qilamiz. Marhamat. Quyonchilik bugun yurtimizda keng rivojlanib borayotgan sohalardan biriga aylanmoqda. Terisi va go'shti xaridorgirligi, parvarish qilish oson va albatta go'shtining tarkibida inson immunitetini ko'taruvchi moddalar ko'pligi bilan ham barchaga manzur kelmoqda. Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani Uyg'ur mahallasida joylashgan quyonchilik fermasidamiz. Ushbu fermada mingdan ortiq quyonlar boqib ko'paytirilmoqda. Kralyachaya ferma nazivayetsya Vladimir. Biz hozir Vladimirskiy Krolik nomli fermer xo'jaligidamiz. Quyonchilik bilan 5 yildan buyon shug'ullanib kelamiz. Bugungi kunga kelib quyonlar soni 5000 boshga yetgan. Oyiga 2,5-3 tonna quyon go'shti topshiramiz. Jonivorlar ham aynan xikol turiga mansub bo'lib, go'sht yetishtirishga mo'ljallangan. Zanimayemsya vot kralykovodstvom. Xikol zotli quyonlar Fransiya yetakchi olimlarining uzoq yillik mehnati mahsuli sanaladi. Kaliforniya va Avstraliyada go'shti uchun yetishtiriladigan quyonlarni chatishtirish natijasida sanoatda ko'paytirilgan. Одна самка bir dona urg'och quyon nasl qoldirish yo'li bilan yiliga 100 kilogrammgacha go'sht qiladi. U bir bolalaganda 8-10 tagacha quyonlarni dunyoga keltiradi. Ularni 35 kunda onasidan ajratib, maxsus vitaminlarga to'yintirilgan yem bilan oziqlantiramiz. Quyon bolalari 80 kunda yetiladi. Tayyor go'sht mahsulotlari supermarketlarga, bolalar bog'chalari, xususiy tadbirkorlarga yetkaziladi. Sog'lom ovqatlanishning zamonaviy tendensiyasi va Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining parhez go'sht iste'mol qilish me'yori xususidagi tavsiyasini inobatga olsak, inson yil davomida iste'mol qiladigan go'sht mahsulotlarining 5% ya'ni 4,5 kg quyon go'shti bo'lishi kerak ekan. Shundan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda yurtimiz bozorida nazariy jihatdan yiliga 150 ming tonna quyon go'shtiga talab bor. Sina kralyachyego mesa ko'pchilikni qiziqtiradigan narsa bu uning narxi. 1 kilogram quyon go'shtining bahosi 50-55 ming so'mni tashkil etadi. Shu bilan birga maxsus qaror asosida nasl qoldiruvchi erkak va urg'och quyonlarni kredit asosida yoshlarga, tadbirkor oilalarga topshiramiz. Quyonlar boqish ko'paytirish jarayonida ularga alohida sharoit yaratish talab etiladi. Xona harorati o'rtacha 20-21 daraja iliq holda saqlab turiladi. Mazkur harorat qishda issiqlik quvvati yordamida, yozda esa sovutish tizimi orqali ta'minlanadi. Sohada bizga kerak bo'ladigan asosiy xomashyo bu ularning oziqasi hisoblanadi. Shu bois beda mahsulotini yetkazishda bizga maxsus yer ajratilsa, bu o'z-o'zidan quyon go'shtining tan narxi tushishiga olib keladi. Uy hayvonlari orasida eng tez yetiladigan quyon hisoblanadi. Misol uchun buzoq vazni 47 kunda 2 barobarga oshsa, quyon bolasi bunday natijaga 6 kunda erishadi. Boqish va parvarish yaxshi sharoitda tirik vazni 5 kg bo'lgan bitta urg'ochi quyon yiliga 7 martagacha bolalashi mumkin. Bu esa boquvga yana taxminan 50 tagacha quyon yoki 100 kg'dan ortiq go'sht va 50 dona mo'yna degani. To'yimliligi bo'yicha quyon go'shtining 1 kg eng yaxshi mol go'shtining biroq 45 kg'ga teng. Qolaversa uning go'shti xolesterini kamligi bo'yicha boshqa jonivorlarnikidan farq qiladi. Tarkibidagi oqsilning 90% inson organizmi tomonidan to'liq o'zlashtiriladi. Bundan tashqari quyon go'shtida inson salomatligi uchun foydali bo'lgan litsitin kabi moddalar mavjud. Shunday ekan, mazkur tarmoqni rivojlantirish va bu turdagi go'sht iste'molini ko'paytirish ayni muddaodir. Bu shuningdek O'zbekiston oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash va eksport salohiyatini oshirishda ham muhim ahamiyatga ega.